Yaqin haftalar davomida mamlakatimiz aholisi koronavirusning britancha shtammi bizgacha yetib kelishi mumkinligidan tashvishlangani bor gap. Ming afsuski, yurtimizda virusning mazkur yangi shtammi qayd etildi. Ma'lum bo'lishicha, 2010-yilda tug'ilgan qizchada bu shtamm aniqlangan. Poytaxtlik qiz oila a'zolari bilan Dubayda dam olib, Toshkentga qaytgan va 23-yanvarda Toshkent aeroportida test olinganda unda musbat natija chiqqan. Qiz darhol shifoxonaga olib borilgan. Uning oila a'zolarida manfiy natija chiqqani uchun ular o'z xonadonlarida izolyatsiyaga olingan. Hozirda qizning ahvoli qoniqarli ekani, shikoyatlar yo'qligi aytilmoqda. Aholi orasida endi mazkur shtamm tarqalib ketmaydimi degan xavotir ham yo'q emas. Darhaqiqat pandemiya hali tugagani yo'q. Barchamizdan shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilish, himoya niqoblarini taqib yurish, ijtimoiy masofani saqlash talab etiladi. Shu o'rinda yana bir masala, koronavirusning britancha shtammini aniqlash uchun bizda tashxis laboratoriya jihozlari yetarlimi? Umuman aniqlash jarayonlari qanday kechadi? Ushbu savol bilan muxbirimiz Madina Umarova mutaxassislarga yuzlandi. Sir emas, dunyo ilm fani uchun mutlaqo yangi hisoblangan COVID-19 infeksiyasi minglab odamlarning yostig'ini quritdi. Yana ko'plab insonlar uning oqibatlaridan aziyat chekyapti. Endi esa koronavirusning britancha shtammi dunyo ahlini xavotirga solmoqda. Buyuk Britaniyada aniqlangan va yuqumliligi jihatdan kuchliroq ekani aytilayotgan koronavirusning yangi shtammi afsuski mamlakatimizga ham kirib keldi va u uzoq tekshiruvlar natijasida aniqlandi. Koronavirusni britancha shtammi aniqlash uchun 5 kun vaqt mobaynida sarflandi. Biz dastlabki ishimiz o'sha namunalardan RNKsini, virusning RNKsini ajratib oldik hamda u RNKni DNKga aylantirdik va so'ngra keyingi tadqiqotlar olib borildi. Koronavirusni ajratib olganimizdan keyin birinchi etapi real time PCR deymiz. Real time PCRda aynan britancha shtammini aniqlash uchun o'zimiz markazimiz olimlari tomonidan ilk bor dizayn qildik. Britancha shtammini aniqlash uchun dunyoda juda kam bunaqa dizaynlar mavjud va buni biz real time'da ko'rdik. Aynan shu haqiqatan britancha shtammi yoki shunga boshqa shtammi? Uni aniqlash uchun biz sequence qilishimiz kerak, ya'ni virusni genomini o'qishimiz kerak va o'qiganimizdan keyin tasdiqlandi haqiqatan ham britancha shtammi ekanligi. Shu o'rinda barchani qiziqtirgan savol. Koronavirusning britancha shtammini aniqlash uchun bizda zarur laboratoriya jihozlari mavjudmi? Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, O'zbekistonda olimlar koronavirusning britancha shtammini aniqlash jarayonini yo'lga qo'ydi. Aynan mana shu britancha shtammini aniqlash uchun PCR test sistemasi davlatlarda juda kam. Biz o'zimizni shu markazimiz olimlari shu test sistemani qildik. Hozir sinov tadqiqotlari tugagani yo'q. E'tiborimizni shu koronavirusni yangi shtammlarini aniqlash uchun test sistemamizga hamda qolgan namunalar bo'ladigan bo'lsa, biz shunga tayyor turibmiz. Hozirgi kunda bizda apparatlarimiz so'nggi zamonaviy apparatlar. Bular uchun reaktivlarimiz ham qo'limizda bor, qila olamiz buni. Mutaxassislarning aytishicha, virusning britancha shtammi bolalarda biroz boshqacha alomatlar bilan kecharkan. Kasallangan bolalarning aksariyati kuchli charchoq, bosh og'rig'idan aziyat chekadi. Shuningdek, tomoq va qorin og'rig'i ham kuzatilishi mumkin. Infeksiyani yuqtirgan chaqaloqlarda tez-tez yig'lash holatlari uchraydi. Yana bir alomat 37 darajadan yuqori isitma. U koronavirusning britancha shtammi bilan og'rigan bolalarning deyarli yarmida uchraydi. Shunday ekan, o'zingiz va farzandlaringiz salomatligiga bee'tibor bo'lmang. Gigiyena qoidalariga rioya qiling va albatta tibbiy niqoblardan foydalanishni unutmang. Bu siz va yaqinlaringiz sog'ligi uchun juda muhim.